Vaqa mega salamlar dostlar. Sizler bilen men Raytent va bugungi videomizda dostlar biz hardamgidek Minecraft o'ynashni davom etamiz. Bugun dostlar men og'iz emasman, men do'stim Alafus bilanman. Alafus salomlashing. Xo'sh, men sizlar bilan yana o'sha Alafus bugungi videomizda va zaxira Build Battle o'ynab, previewda ko'rgan bo'lsangiz, Build Battle o'ynaymiz. Xolos. To'g'ri. Unda xolos boshladik. Knopkacha bosamiz va tepa bo'lamiz. Xullas bugungi o'yinda qoidalarini tushuntiring. Bugun biz build battle o'ynaymiz ikkita mana tarafda. Har bir narsani qurishga 3 raund bo'ladi. Har bir narsani qurishga 5 minutdan vaqt beriladi va biz mana shu narsadan mana shu tanlab mana knopkachani bosib, tanlab, maza qilib qurib o'ynaymiz. To'g'rimi Alafs? Birinchisiz. Day, birinchi men. Va menga Minecraftdagi kallang tushdi. Endi men. Day. Sizga nima tushdi? Horror xona tushdi. Ux. Tak, unda hozir joylarimizga turib olamiz. Hozir men telefonimdan ham timer qo'yaman. Uzr, mikrofonga tegib ketdi. Tak. Endi hozir tak. Hozir timerga qo'yamiz. 5 minut. 3 2 3 2 1 go. Bo'ldi, vaqt ketdi. Endi tak, men nima qurishim kerak? Minecraftdagi kallam. Meni kallam nimadan tashkil topgan? Qora. Aha. Tak, meni kallam ichini ham to'ldirasiz. Yo'q. Naqa emas. Osha faqat yuzimda, osha yuzimda. Yuzim chiqishi kerak. Tak, qora. Mana unaqa rang, bunaqa rang. Keyin jigarrang, ko'k rang. Tak. Buna qarang. Va bo'ldi. Endi unda boshlaymiz. Mayli, kana to'ldirib chiqamiz, qarach. Tak, endi. To'ldiramiz, to'ldirmaymiz. Mayli, to'ldirmaylik, vaqt cho'zilib ketmasin video. Tak. Meni kallam, aha. Ustidan shu kallani qurish, yuzni qurish qiyin ekan. Tak, yana nima bor? Bitta, ikkita, uchta. Bitta, ikkita. Aha. Tak, keyin aytganday do'stlar, tomog'im og'riyapti, shuning uchun ovozim sal o'zgarib qolgan bo'lishi mumkin. Ovozimga ahamiyat bermanglar. Tak, bu qarachi, bu tak. U ana uje yuzim chiqyapti, do'stlar ko'rishinglar mumkin. Ha, aytganday poylash yo'q, poylash yo'q. Poylash hech bo'la olmaydi-ku. Poylagan yo'q. Poylash yo'q lekin. Tak, uje izim chiqishda boshlayapti. Hozir mana uni bunday qilib ozgina ko'tarib qo'yamiz. O'ylaymanki, shuncha yetadi. Bu. Ha, aytganday do'stlar, qiziqarli fakt men haqimda. Haqiqiy hayotda ham meni ko'zimni rangi o'shaqa jigarrang, sochim esa qora. Hozir rangi chota o'zgarib qolgan, naqa sarg'ish bashara rang bo'lib qolgan sochimni rangi. Xullas, nima farqi bor? Tak. Endi meni skinim naqa ekan? Tak, tak. Va vot tak. Tak, chota o'zim skinimni o'zim tushunmay qoldim. Tak, qanday qilganman skinimni? Bitta, ikkita, uchta. Bitta, ikkita, uchta. Mana. Mana. Ana endi do'stlar bo'ldi. Tak, yana bitta ana o'qsak qo'yib chiqamiz va o'ylaymanki, uje bo'ldi. Ha? Tak, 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 tak. Nima edi? Ne, to'r burchak qilib ko'rish kerak. Quradim yoki qanaqa quradi? Yotqizib quradim. Yotqizib, yotqizib. Nega? To'r burchak qilib ko'ring, nima? Erkak bo'ling. Yo'q. Siz ham erkakman, lekin to'r burchak hech bo'la ko'rmayapti siz ham. Qora sochdi. Nima bular? Tak, buni bo'ldi ana. Bo'ldimi? O'z sochim qanaqa meni? Ha. Mana unaqa.
naqa. Ana bo'ldi. Endi ana kapshonim. Ya'ni kapshonim bunday qilib qo'yib chiqsak. Tak. Hop. Tak vaqtimiz qancha qopti? 1 minut vaqtimiz qopti. 59 sekund. Men bo'ldim. Alafsti qurib bo'lishini kutamiz. Do'stlar, короче, zo'r narsa qurdim, o'sha kallachamga hozir alafsti qurib bo'lsin, ko'ramiz. Do'stlar, xullas vaqt tugadi. Endi do'stlar, alafstikidan birinchi boshlaymiz, chunki menikida zo'r narsa bor, uni keyin ko'rsataman. Tak, alafski boshladik. Qarang, mayli, time set night qing bo'ldi. Time set bo'ldi. Uje qo'rqinchli narsa bor, chunki do'stlar, biz hozir modsiz uni qilyapmiz, build battle qilyapmiz. Shuning har xil skelet narsalar, qonlar qo'yib bo'lmaydi. Shunga o'ylaymanki, juda yaxshi chiqqan. Men 4 ball qo'yaman. 4 ball. Xo'sh, tabletchka olamiz. Tabletchka qani? Do'stlar, sizlar ham xohlasanglar, ball qo'yishinglar mumkin. Birinchisiga 4 ball qo'ydim. Mana. Alafuz, unda menikini ko'ramiz. Tak, endi короче, menikini ko'ramiz. Ketdik alafuz. 1dan 4gacha. 1dan 5gacha chiqsinmi? Yo, mana. Mana birinchi qurgan narsangizga 4 ball. Siz qo'yasiz. Ha. Yo'q, o'zingizga qo'yish qo'ymaysiz, siz menikiga qo'yasiz, men sizningiga qo'yaman. Unda mana. Pampers man bor. Mana, qanday chiqibdi? Zo'r. Ketchi val qo'yasiz. I? Nima? I? Mana qo'ying, sizga kooperativ qilsa shuni yozib qo'y. Turbal deysizmi? O'z sizga hozir unda men o'zim tek hozir qilaman. Hozir do'stlar. Tekin. Mana sandiqqa ishlatilgan varaqchalarni yozib qo'yamiz. Necha ball qo'ydingiz? Birinchi, yo, hozir birinchi. Tak, короче, do'stlar, necha ball qo'yasiz shunday qilib? 3 ball. Maras. Mayli. Shart qilmaydi. Unda do'stlar, keyingi raundga o'tamiz. Ketdik. Mana do'stlar, hozir biz 2-chi raundga o'tyapmiz. 3. Endi Alafs birinchi bosadi. Alafs bosing. F. Bosing. Tez. Sizga nima tushdi? O'zimning xonam. Ay, shishin bolas. Bosamiz va menga magazin tushdi. Qiziqarli lekin. Unda boshladik. Hozir yana timerga qo'yaman. Ot meni. 3. Tak. Abul 3 2 va 1 go ketdik. Tak, men nima qilishim kerak? Magazin. Aha, bo'ldi. Magazinga menda bitta g'oya bor. Hozir taxta kerak unga. Cobblestone bu va mana. Unda boshladik do'stlar. Magazinga zo'r g'oyam bor. Bunday. Tak, vaqt ketyapti. Zo'r. Tak. Hop, bo'ldi. Hop. Do'stlar, agar mana shu videoda 30 ta like qilsanglar, men shunaqa build battle faster sonic bilan olaman. Shuning uchun like bosinglar. Tak. To'g'ri malafs. Xo'p. Endi magazinga oyna kerak. Bunday. Aytganday, alafuz qanaqa magazin bo'lish kerak? Unga kirib narsa oladiganmi yo anaqa? Ha, bo'pti, mayli.
hop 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 bo'ldi. Bunday va bunday. Tak bu yerdan kirish bo'ladi. Biyoq, biyoq hop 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 hop. Ebe. Mana. Do'stlar, kim meni rabochiy stolimni ko'rishni istasa, haqiqatdagi sobshchasiga kirsanglar, men sobshchasiga o'qib qo'ydim va o'shanga kirib bemalol ko'rishinglar mumkin. Rajo. Rasa chiroyli. Alaf skor to'g'rim. Men o'z xadoim chiqdim. After skiver attor. Ha. Qaydi, buni qayda? Xolas qaraylar, men tin kirardi. İkita oynacha va cobblestone. Tak, shunday qilib bizda 2.5 minut vaqtimiz qoldi. Tak. After ski. Aytgan kitobni. Tak. Dostlar, go. Kim? Dostlar, meni bosinglar, ağış. Yo, menga ko'proq bal beringlar, dostlar. Ha, dostlar, kim yutsa, o'sha hech bola qilmaydi. Tak, sandiqlar va bir ikkita narsalar qo'yish kerak. Tipa sotadigan narsalar. Shu har xil pechkalar sotadi, anovi verstaklar va pechkalar sotadigan magazin bu. Hop. Tak. Iha, sandiqning ichiga ham narsalar solish kerak, a? Ha. Unday bo'ladigan bo'lsa, men tak bu sandiqlar ochilmaydi, mayli. To'ldirish shart emas, a, yo to'ldirish kerak. Xohlaganingizdek deyapman, bro. Ha, mayli, to'ldiraverak. Baribir vaqtimiz, 1 minut vaqtimiz qopdi, vaqtimiz ko'p. Bemalol ulguramiz, tak. Bunday va bunday. Jalgan ko'p sandiqlar qo'ymadim. Bemalol yursak bo'ladi. Hop. Hop. Tak, bu sandiqlarga ovqat qo'yamiz, do'stlar. Naqa va bunaqa, naqa. Hop. Ovqatni to'ldirishimiz, mayli, to'ldirib qo'yaverak. O'ylaymanki, zo'r chiqyapti magazinchamiz. Tak. 13 sekundimiz qoldi. 10 sekund. 8 7 6 5 4 bo'ldi. 3 2 0 bor. Stop. Bo'ldi. Alafs o'sha joyida to'xtang. To'xtang o'sha joyida. Bo'ldi. Endi do'stlar, kimnikidan birinchi boshlaymiz? Endi menikidan birinchi boshlaymiz. O'tgan safar Alafsnikidan birinchi boshladik. Da, keng Alafs. Mana magazinchamiz. Ko'ring. Xudo, yana yo'q qorda. Bo'tmaydi, bo'ldi, boshladik. Nimani yo'q qorbiz? O'zim ham yo'q qordim. Bo'lsin. Keng, kiring. O'g'ish. Har xil pechkalar, verstaklar sotadigan. Tepadagi sandiqlar ochilmaydi. Branya, bu yerda esa ovqatlar. Lampichka chayim bor, lampichka chayim bor mana, lampichka. G'ajo. G'aj, mana katta qo'yganingiz uchun yoqmadi. Nimani? Mayit joyda katta sotak. Sotak katta qo'yganingiz uchun yoqmadi. Yezeringa. Meme mama umidi. Ela tanna. Afterski. Mana, endi sal kichikroq. 1 1 4 Rahmat. 2 2 4
Bo'ldi, rahmat. Endi sizdan ko'ramiz. Qani ketdik. Sizga nima qurish kerakdi? O'zingizning xonangiz-a? Tak. Aha. Hozir xonangiz. Eshik. Eshik kirgandan keyin mana bitta stol. Mana bitta ana kiyimlar yotuvdi. Ha, mana stol, mana kiyimlar. Ha. Do'stlar rosa o'xshatibdi, chunki men ko'rgan ma'lafs xonasini rosa o'xshatgan. Akasi bilan birga shu yashaydi yo alohida? Ya, u ochamlardi-ku. Ha, bu remote bo'ladi uylarida shunga. Xullas, rasa o'xshabdi, chunki alohida xonasi 2 ta kravat bor, negaligini bilmayman. Mana yerda ko'rpalar turadi. Nega? Mana yerda kompyuter turadi, yo, bu yerda turmaydi. Endi hozir tit degan gapirga hozir aytdim, o'shanga tit qo'yib yuborasiz, chunki ishlatish mumkin emas ekan. Bekor aytdi. Qarachi, men sizga necha ball beraman? Chunki rasa o'xshabdi, men ham sizga 4 ball beraman. Ikkinchisiga 5 4 beraman. Unda do'stlar 3-chi raundga o'tamiz. Mana do'stlar 3-chi va oxirgi final raundga keldik. Endi men bo'lsam bu safar do'stlar. Kechira, inayning kerak. Fuq. Tak, bosdik. Va menga qishloqdagi bitta uy. Sizga temir qilich. Unda do'stlar boshladik. Menga qishloqdagi bitta uy tushdi. Unda taymerni qo'yamiz. Tayyor bo'lsalaringiz. Davay. 3, 2, 1 go. Tak, qishloqda uylar ko'p. Aynan qaysi birini quramiz? Mayli. Men hozir o'ylayotganimni quraveraylik. O'shay ham yaxshi. Tak, fakil va eshik. Unda do'stlar boshladik. Tak, u uyda bunaqa. Ha, keyin unaqasi ham bor. Mana shunaqa. Keyin u uy bunaqa. Bunaqa. Keyin tak, yana nimasi bor? Uyda yana nimasi bor edi? Tak, unaqa quriladi, bunday. Alaf, sizda nima ketyapti, qanday ketyapti? Yaxshi ketyapti, zo'r ketyapti. Siz temir qilich, ha? Temir qilich. Aha. Endi o'chirang, avtorskiy berib yubordi, monetizatsiya bermaydi. Iflos pulol shimni xohlamayapti o'sha bola. Do'stlar, hammaga rahmat. Because Dragent kanalda 100 obunachi bo'lgan. Qanaqa 100 ta, garang 2000 taga ketyapsiz. 2000 ta yaqin qoldi. Rahmat shunga. Rahmat do'stlar, 2000 ta 2000 ta bo'lib ketdi. 1000 ta 1000 tani zo'rg'a yig'dim, 2000 ta shu o'tib ketdi. Qoyil ekan. Rahmat do'stlar, sizlarga kattakon. Faster Family jamoasiga ham, shu sizlarga ham. Xullas. Tak, bu uyda ikkinchi etaj ham bor. Tak. Aha, ikkinchi etajni ham qurish kerak. Bo'ldi. Endi ikkinchi etajni qursak, bu va bu. Hop. Ina. Burunlarim oqib ketdi hattoki. Hop va tak. Iha, do'stlar, bu qishloqda uyiga nima pechka bir narsachalar ham qo'yib qo'yaylik. Bunaqacha va keyin kravat. Sandiqqa keyin qilich, branya va 3 ta non solib qo'yamiz. Tak. Kravat. Kravatni bu yoqqa qo'yamiz. Endi anoni esa sandiqda esa mana qilib qo'yamiz. Bu yoqqa pechka bilan verstakni sandiqda ichiga bu va bu. Keyin buni olamizda bu yoqqa tushab qo'yamiz. Bularni op tak, bu yoqqa verstak qo'yib qo'ysak, keyin bu
patologga pechga qo'yamiz. Ana. Aha, tepaga yana luk qo'yib qo'ysagan zo'r bo'ladi. Va luk. Bo'ldi do'stlar. Men quri bo'ldim. 1,5 minut vaqtimiz qopti. Alafs men quri bo'ldim. Alafsda quri bo'lishini kutamiz. Do'stlar, mana alafs ham quri bo'ldi, vaqtimiz ham tugab bo'ldi. Endi sizlikidan boshlaymiz. Tak, qani. Nima bu? Qaray. To'g'risi temir qilichni ko'ryapman. Ko'ryapman temir qilichni. Nima bo'lay ekan? Tak, mayli. Kulgili bo'lgani uchun men to'r qo'yaman. Fuqu. To'r. To'rdi. To'r qo'ydim, to'r bal. Endi menikini ko'ring. Keng. Meniki. Qishloqdagi uy. Kong. Sandiqda narsalar bor, sandiqda. Normal, lekin menga yoqmadi. Davay, tez-tez qo'ying. Va necha ball chiqdi menda? Menga necha? 3ga 2 ball. No. No bo'ldi endi. Do'stlar, xayrli tong. Yo'q, qabul. Mayli. Do'stlar, nima unga o'xshamagan? Ichida qishloqda uyning ichida anola bo'lamanmi? Men ataylab shunday qildim, qarang. Ana qishloq. Qani? Ana orqaysi. Changizni ko'taring. U yoqda emas. Chap tomonda. Hakikallas qaytib keling kerak. Do'stlar, bugungi videomizda biz Alafs bilan build battle o'tkazdik. O'ylaymanki, bugungi video sizlarga yoqdi. Yoqqan bo'lsa, Lukiyani bosib tashlaysizlar. Ha, aytgandek do'stlar, agar shu videoda 30 ta like yig'ilsa, shunaqa build battle'da Faster Sonic bilan olaman. Sizlarga omad, menga ham. Hayr. Ol.